to'g'risida kulturlikni yangilik emas, oliy ta'lim muassasalarida kulturlik oldin ham bo'lgan. Nafaqat boshqa chet el davlatlarida, balki O'zbekiston Respublikasida tajriba tariqasida chet oliy ta'lim muassasalarida kulturlik xizmat ochilgan. O'zining ijobiy tajribasini berganligi uchun mana shunday kulturlik xizmatini boshqa oliy ta'lim muassasalarida ham joriy etishimiz maqsadi hukumatimiz tomonidan qaror chiqarib berdi. Endi kulturlikka keladigan bo'lsak, hammada har xil tushuncha kulturlikdan oldingi masalan urug' rahbarligi nima farqi yo'q ekanligi yoki kulter bo'lsang hamma universitet hozir har xil narsa kulterni ko'chaga chiqib siqirsin kimdir aytadi kulterlarni chiqsin masalan avtobuslarda yurib bolalarga kelgan kelmaganligini yoki davomatni ko'rsin buni ko'rsin buni ko'rsin kulter uni qilsin deydi xullas hammada har xil fikr bo'ladi aslini olganda oddiy til bilan aytadigan bo'lsa kulturlik meni o'zimni fikrim bo'yicha bu o'sha kelgan yoshlarimizga ota onalikka oddiy til ya'ni kultur yuzta bola bo'ladimi 50 ta bola bo'ladimi 150 ta bola bo'ladimi mana shu 150 ta bolaga otalik qiladi onalik qiladi ana shundan kelib chiqib o'zini ishini beradi